Assalomu alaykum hammaga. Bugungi grammatik qo'shimchamiz bu puto kaji. Puto kaji qanaqa grammatik qo'shimchaligini birgalikda ko'rib chiqamiz. Puto kaji koreys tilida vaqt yoki joyning boshlanishi va tugashini ifodalovchi pozitsiyalarni, ya'ni otlardan keladigan so'zlar hisoblanadi. Tarjimasi puto kaji dan gacha degani. Bu masofadan bo'lishi mumkin. Masalan, Seuldan Pusangacha bu yerda joy deb bildiryapti, lekin vaqt ham bo'lishi mumkin. Masalan, ertalab soat 9 dan obedgi soat 12 gacha deyish mumkin. O'shanday holatlarda qo'llaniladigan ibora dangacha. Xo'p, misollarni ko'rib chiqamiz. Misol: Achim putto kongbu hessoyo. Ertalabdan boshlab o'qidim. Ertalabdan beri o'qidim. Seoul putto Pusankaji kassoyo. Seouldan Pusangacha bordim. Bunda qarangizlar, birinchisida bu paytni, ikkinchisida joyni ifodalayapti. Ahopshi putto yoltushi kaji sobi soyo. Soat 9 dan 12 gacha darsim bor. Bu yerda paytni ifodalayapti. Chip putto hakkyo kaji korosoyo bo'lsa yoki koroso kassoyo bo'lsa, bu uyimdan maktabgacha piyoda bordim. O'shanday tarjima qilinadi. Bu yerda ham joyni ifodalayapti. Demak, putto kaji dangacha grammatik qo'shimchamizga yaxshilab tushunib oldik degan umiddaman. Shu yergacha edi. Rahmat, sog' bo'linglar.